ikkalamiz qoldik. Hozir telefon ko'tarsam, xolalaringga ham yuk bo'lamiz. Ammam to'g'ri aytdilar. Dadamga ham yukmiz. To'g'risi ortiqchamiz. Lekin sen menga yuk bo'lmaysan hech qachon. Men dunyodagi eng zo'r ona bo'laman. Hech kimga seni xafa qildirib qo'ymayman. Menga sendan boshqa hech kim kerak emas. Osiyo, Osiyo. Qayerdasan? Voy, uyda yo'q. U yoqda ham yo'q. Mana bu nima? Nima ekan? Muslima? Osiyo uydan chiqib ketibdi. Aha. Bo'lmaganimizga shuncha narsami? Ibrohim akaga telefon qilchi, xabarlari bormikan? Kim bilandir urushdimikan, yo kimdir nimadir dedimi? Allo. Allo. Ha, Muslima. Ibrohim aka. Gapir, eshitaman. Mubina bilan uyga kelgandik. Xo'p. Xallagi Osiyo xat yozib tashab ketibdi. Qayerga tashab ketibdi? Uyga. Qanaqa xat? Bilmayman, o'zingiz keling. Kimdir nimadir deb xafa qilmaganmidi? Men bilmasam endi. Hozir boraman. Xo'p. Ibrohim akani xabarlari yo'q. Balkim Aziz bilan birga ketgandir? Aziz bilan gaplashmayapti-ku. Bir telefon qilib ko'r, balki yarashgandir, bilib bo'lmaydi. Alo. Alo. Opa. Aziz. Qayerdasan? Nima bo'ldi, tinchlikmi opa? Osiyo, sen bilan emasmi? Men bilan? Axir Osiyo men bilan gaplashmayapti-ku, opa. Nima bo'ldi o'zi, tinchlikmi? Osiyo uydan chiqib ketibdi bolasini olib. Qayerga chiqib ketadi? Bilmadim. Xat yozib ketibdi. Bilganimda sendan so'ramasdim-ku. Hozir boraman opa. Osiyoga qo'ng'iroq qilib ko'ring, balki ko'tarar. Xo'p. Nima gap? Aziz bilanmas. Yana bir telefon qil Osiyoga.
yuki xizmat doirasidan tashqarida bo'lishi mumkin. Ya'ni yana qil bitta. Balki antennasi yo'qdir. Abonent apparat o'chirilgan. Yuki xizmat doirasidan tashqarida bo'lishi mumkin. Apparat qayerga ketgan bo'lishi mumkin? Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Kelmadimi? Yo'q, hali kelmadi. Yaxshimisizlar, yaxshi o'tiribsizlarmi? Ebo, Osiyodan xabar bormi? Yo'q. Assalomu alaykum. Kuyov bola, yaxshimisiz? Voy xudoim. Hammasiga sen aybdorsan. Nima kerak bor edi shunaqa gap qilib? Qayerdan bilib o'tiribman. Sal qattiqroq gapirsam, erini uyiga boradi deb o'ylabman-da. Bu qizining qaysarligini qattan bilib o'tiribman. Men aytdorman. Ammamdan iltimos qilgandim. Yarashtirib qo'ying deb. Nimaga men yarashtirib qo'yish kerak? Seni xotining. Ammangga osilmasdan o'zing yarash. Meni eshitishni ham istamayapti. Bolani ham ko'rsatmayapti. Xotinni ushlash erkak kishining qo'lida. Ibo, nima deyapsan sen? A sen uyinga kirgizmasang, bu ajrashaman demaydi. Senga ishonib ajrashmoqchi qizing. Esingdami? Yoshligimda qaytib kelsam, xolam meni qanaqa haydirdilar. O'sha eringa chidagin, o'sha uy, o'sha er deb haydab uyimga jo'natvarardilar. O'sha yerga ko'ndim, yashadim. Hakiyuni qara, bibinoydi, ishlasa. Men erimga o'xshagan takasalta emas kuyibo. Sen menga aql o'rgatgani keldingmi? Telefon ko'tarmayaptimi? Qilib ko'rdinglarmi qizlar? Qildi, ko'tarmayapti. Balki o'rtog'ilarga ketgandir, a? Surishtirmadinglarmi? Bizdan boshqa hech kimi yo'q-ku. Kunduz kuni hovliga borgan ekan. Aha. Keyin u yerdagilar bir oydan keyin bo'shaydi debdi. Ijarachilar kirgizishmabdi. Demak, u aniq qaysidir mehmonxonaga ketgan. Ha bu qiz qaqqacha bormoqchi? Ha bolasini qanaqa boqadi? Xat yozib ketibdi. Mendan xavotir olmanglar. Men o'zimni o'zim eplab ketaman debdi. Qaytib kelsa ham uyinga boshqa kirgizib o'tirmang, xo'pmi bo? Erinniki ketsin. Sen menga majlis o'tgani keldingmi? Qaqqa? Menimcha yuringlar nimasasi bo'lmayapti. Mayli. Men choy qo'yay. Alo, opa. Aziz. Telefonini yoqmadimi hali? Yo'q, telefoni hali ham ochiq.
aloqaga ham chiqqani yo'q. Agar telefon qilib qolsa yoki topsak, o'zim senga telefon qilaman. Shunaqa qilayman, opa. Opa, balkim Osiyo jiddomma direktorining uyiga borgandir. Jinnimisan? Ularni uyida nima qiladi? Endi har ihtimolga qarshi balkim o'sha yerdadir. Yo'q, bo'lishi mumkin emas. Qo'ng'iroq qilib so'rab ko'ring. Yo'q, u yoqqa bormaydi. Men aniq bilaman. Menimcha Ibrohim aka aytganlaridek, qaysidir mehmonxonaga borib joylashgan. Mayli, o'ziga kelib olib telefon qilib qolar. Xavotirlanma. Xo'p, papa. Kutaman. Bo'pti. Iya. Osiyo. Yaxshimisan? Assalomu alaykum. Meni tanidingmi? Yo'q. Men Ibrohim akani oldilariga ko'p borib turardim mehmonxonaga. Esingda bo'lsa. Bo'ldi. Tanigandek bo'ldim, esladim. Shu yerda yashayapsanmi? Meni mehmonxonamda. Yo'q, sizning mehmonxonangizmi? Ha. Aylanib-aylanib kelib qolgan mehmonxonamizni qara qizim. O'tirsam maylimi? Bemalol. Asal qizim. Sizning mehmonxonangiz ekan-u. Nega ruxsat so'raysiz? Muncha shirin. Xuddi dadasiga o'xshabdi. Rahmat. Tinchlikmi? Nega mehmonxonadasan? Tinchlik. Hayotda hamma narsa bo'lib turar ekan. Hamma narsadan charchadim, qochishga joy kerak bo'ldi. Tag'in dadamga aytib qo'ymaysiz degan umiddaman. Yo'q. Meni o'zimda ham ko'p bo'lib turadi bunaqa holat. Xavotir olma. Bunaqa vaziyatda meni chet elga qochib ketadigan odatim bor. Chunki O'zbekistonda yerni tagidan bo'lsa ham topib olishadi. Shunaqa. Men bola bilan chet elga qocha olmadim. Shuning uchun shu yerga kelurdim, yangi joyda. Hech kim bilmaydi. Qarasam, shu tam tanish chiqdi. Bemalol, qancha xohlasang qol. Xohishing. Rahmat. Xo'p. U bu narsa kerak bo'lsa aytarsan, xo'pmi? Xo'p. Yoqimli ishtaha. Rahmat. Алло. Алло. Ассалому алейкум. Ва алейкум ассалом. Уйғатып ордыңмы? Йоқ. Мен Нурман, танидыңмы? Танадым. Мабодо қызыңыз Осиё билан урушып қалмадыңызмы? Нимаге унақа савол? Йоқ. Осиё мени меҳмонхонамга жойлашибди. Sizning mehmonxonangizga? Shunga agar mabodo urushib uydan chiqib ketgan bo'lsa, bu holat meni ham boshimdan o'tgan. Xabaringiz bo'lsin demoqchi edim. Oilada hamma narsa bo'lishi mumkin. Bunaqa paytda ayol kishini to'g'ri tushunish kerak. Faqat meni bu yerdaligimni hech kimga aytmang degandi. Siz ham aytmang hech kimga. Rahmat sizga. Hozir yetib boraman. Iloji bo'lsa chiqib ketmasin, qarab turing. Xo'p. Keyin qachon kelasiz mehmonxonaga? Maslahatlashaylik degandim-ku. O'zim muammolarim bilan bo'lib bora olmayapman. Harakat qilaman, tez kunlarda borishga, xo'p? Va'da beraman. Yetib qo'yganingiz uchun rahmat. Mayli, kutaman kelishingizni. Rahmat. Osiyo. Oh.
Alo. Alo. Ha kızım, nima gap? Oyi. Ho. Yangili yo'mi? Topilmadimi? Yo'q, topilgani yo'q. Yo'g'i. Hali ham topilmadimi? Menga qara. O'keni uyg'ot. Soat 10 da trenirovkasi bor edi. Xo'p, xo'p. Bo'pti, yaxshi o'tiring. Oyi, yangili bo'lsa aytarsiz. Ha, bo'pti, qilaman. Xo'p. Nodir opa. Ha. Uxlamadingizmi? Ozgincha ko'zim ilingan ekan. Endi uyqu bo'lmayapti. Telefon qilmadimi? Yo'q, qilmadi. Sizlar oshxonaga choy tayyorlaylar. Hozir Iboy ham turib qoladi. Xo'p. Assalomu alaykum. Hey Iboy. Voleykum assalom. Topilibdi. Topildi? Voy. Ha. Voy. Qayerda ekan? Mehmonxonada. Voy, birga boramiz ya bilan. O'zim borib olib kelaman. Sen uyga borvur. Tiling yomon. Hozir yana xafa qilib qo'yasan. Bo'pti mayli. Bo'pti. Voy, Nodir opa, shoshmang. Qayerga borasiz? Choy ichib ketasiz, hech nima yemadingiz kechadan beri. Tomog'imdan ovqat o'tarmidi. Uyimga bora qoling. Narsalarimni olib ketaman. Alo. Aziz. Ho, opa. Uxlayotmiding? Yo, yo, ko'zim ketibdi. Osiyo topildi. Yo'g'i? Ha. Qayerda ekan? Mehmonxonada ekan. Aha. Anu Nurmi, bo'yi balandchi, kelardi-yu shlankiga o'xshagan. Ha, ha. O'sha qizni mehmonxonasida ekan. Hozir Ibrohimga ketdilar olib kelgani. Bo'pti, topilgan bo'lsa bo'pti. Men ham hozir boraman. Yo'q, kema aziz. Qo'y. Sal o'ziga kelsin. Keyin gaplashib olasiz, xo'pmi? Hozir ko'ziga ko'rinmay tur. Xo'p. Aziz. Oyi. Tur, ovqat tayyor. Xo'p, hozir. Nimaga yig'layapsan? Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizni pastda bir kishi so'rayotgandi. Pastga tusharkansiz. Kim? Bilmasam, bir kishi so'rab keldi sizni. Pastga tusharkansiz. Xo'p, hozir. Xo'p. Qizim, menimcha bo'yi uzun xoling bizni so'rab kelgan. Yurchi pastga tushaylik. Ke. Oy o'zim asalim. Oy mana erkatoyim. Bo'ldi, bo'ldi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kim so'rab keldi? Mana bular. O'tirgan odam. Dada. Nima qiyaning bu? Ammam to'g'ri aytdilar. Men ortiqcha yuk bo'layapman. Sen mendan so'radingmi? Senga men aytdimmi, amma aytdimmi? Dada, qo'y. O'z aravamni o'zim tortaman. Ammalla boqolaman bolam men. Bola boqish oson-da, ha? Bolani ber menga. Yo'q. Men ketmayman dedi. Ber dedim bolani. Dada, bilasiz, men bitta gapiraman. Bolani ber dedim men senga. Bitta gapirarmish.
bolang kerakmi? Sendan so'rayapman, bola kerakmi? Kerak bo'lsa narsalaringni olib tush. Agar yo'q deydigan bo'lsang, Mumtoz bilan o'zimiz ketaveramiz. Sen qolaver. Xo'p dedi. Mumtoz, sen o'yin urushmadingmi? Dodamga boraman demadingmi? Jamshid? Labay opa. Akromdan xabar bormi? Yo'q, hozircha xabar yo'q. Yaxshiyam meni baxtimga sen bor ekansan. Nega unaqa deysiz? Hamma ishimni senga yuklab qo'ydim. A siz ham meni onamsiz-ku. Ha, bolam. Ha. Bolalaringdan bitta yordam kelmasa, holing ne deb so'ramasa bolalaring. Ha, men ham sizning farzandingizman. Bemalol aytavering. Nima deganingiz u? Hali ham sen qilyapsan hammasini. Umringiz uzoq bo'lsin. Alo? Alo. Assalomu alaykum bu. Va alaykum assalom bola. Yaxshimisiz? Keldim. Ha, yetib keldim bu. Yaxshi, men seni kutayotgandim. Menga qara, men hozir senga uy lokatsiyasini tashiyman. To'g'ri uyga kelaver, xo'pmi? Ha, faqat bir muammo bor. Xo'p. Bir joyga kirib chiqishim kerak edi. Shundan keyin borsam bo'ladimi? Mayli, kiradigan joying bo'lsa kirib chiqqinda, keyin uyga kel. Xo'p, bo'ladi. Senda gapim bor, ishim bor. Xo'p, bo'ladi, bo'jon. Ha, ona. Zokir. Ya, ketdimi? Ketdi, ketdi. Ha, baraka topsin. Shu bugun shu ishlarni bitirib olaylik. Kelarkanmi oldingizga? Keladi. Aytdim, to'g'ri kelaver deb. Opa, assalomu alaykum. Qayerda yuribsan? Sendan xavotir oldik. Qayerlarda yuribsan? Oyimga berib qo'ydik. Bandalik, opa. Hammamizning boshimizda bor. Ilohim, joylari jannatda bo'lsin, kenayim. Osiyo, sumkangni ber. Oy. Alo. Alo, Osiyo, yaxshimisiz? Tuzumsiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Osiyo, men Malika Bizma. Men qizingizni massaj qilishga bormoqchi edim-ku. Hozir yarim soatda borib qolaman. Xo'p, xo'p, bo'ldi, kelavering. Ha, bo'pti. Kim? Massaj. Mumtozga. Yaxshi. Sen uyda bo'lgin, xo'p? Xo'p. Ibrohim aka, men siz bilan ishga boray, ishim rosa ham ko'p. Kutib tura olasizmi? Tezlash. Ofa. Bo'pti qizim, bolangni qara. Xo'p, dada. Siz akamdan xabar oldingizmi? Men pulni beraman, opa. Pulim bor. Ruxsat berarmikini? Jamshidakiga telefon qilay, ruxsat olib beradilar. Mayli, telefon qilib ko'raychi. Mumtoz yaxshimi? Yaxshi. Juda ham sog'inib qoldik buni. Osiyo. Boshqa unaqa qilmagin, Ibrohim aka rosa siqildilar. Ammingam bu yoqda ertalabgacha uxlamaganlar.
İbrahim aka haydavordilar qizimga qattiq gapirasan deb. Amin, eri bilan yarashsin. Bunaqa qilmasin deb azgina qattiq gapirdim dedilar. Bechora uxlamadiyam ertalab kecha. Boshqa bunaqa qilma, xo'p? Xo'p, opa. A, massajchi keladi dedingmi? Bo'lmasa men buni kiyimlarini almashtirib beray. Xo'p, almashtiring. Asal qizim, qani xolasiga kelsin-chi? Uxlamoqchi bo'lganda endi uyg'otvordik-ku. Jonim mana, muncha kichkina bu. Assalom. Men kiyimlarini almashtirib chiqaman. Opa bilan so'z qilib bo'lmadingiz? Ha, yig'ishtirib qo'yaver, bo'ldim. Alo. Zulayho. Assalomu alaykum, opa. Va alaykum assalom, yaxshimisiz? Ha, rahmat, o'z yaxshimisiz? Ha, rahmat. Zokir bordimi? Qayoqqa boradi? Voy. O'zbekistonga ketib qopti. O'zbekistonga? Ha, aylangani Kanadaga boraman degandi. Hozir SMS yozibdi. Toshkentdaman, bilmayman qachon qaytaman deb. Uyga bormadimi? Bilmadim, opa. A, kelganda oyim telefon qilardilar-ku menga. Qayerda yuribdi ekan? Osiyodan hali ham umidini uzmaganmi deyman, o'g'lingiz? Ne jo'natasiz, opa? Kanadani ko'rib kelaman deganiga ishonib, xo'p degandim. Voy, men qayerdan bilay? Unga ishonib, o'qishga ham pul to'lab qo'yganman. Ha, bo'pti, voy, vohma qilmang. Hozir uyga telefon qilib bilaychi. Keyin sizga xabarini beraman. Bo'pti. Xo'p, yetarsan. Xo'p, opa. Obbo, endi bu nimasi? Alo. Alo, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ha, rahmat. Oyim yaxshimilar? Ha, uxlayotdilar. Ha, uxlayotdilarmi? Uyga hech kim kelmadimi? Yo'q. Kim keladi? Yo'q, endi mehmonmi, kimdir kelmadimi deyman-da. Yo'q. Kimdir kelmoqchimidi? Yo'q. Mayli bo'lmasam, bir xabar olay dedim, yaxshi o'tiringlar. Kechki borarman bugun. Ha, bo'ldi. Kelavering. Anaqa, oyimni dorilari bormi-kin? Shuni qarab etvoring. Yo'q, hamma dorilarni olib kelib berishdi. Ha, olib kelib berishganmi? O'tgan kun tashab ketgandilar. Ha, ha, mayli, so'raydim. Yaxshi o'tiring, bo'pti. Xo'p. Xo'p. Oppa, uyga kelmagan bo'lsa, unda qayoqqa kelgan, ha? Tinchli bo'lsin de, shu bola hech bir o'zini aqlini yig'ilmamadi. Alo? Opa? Ha? Zokiriz kelmabdi uyga. Obbo. Telefon qildingizmi o'zi? Qildim, telefon ko'tarmayapti. Sen telegramdan telefon qilib ko'rchi. Balki ko'tarib qolar. Obbo. Bo'pti, hozir qilaychi. Yaxshi bo'lib qoldingiz mancha, uyga kelib. Ha, yaxshiman, ancha yaxshiman. Qara eshikka. Hozir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Ke, charchamayapsanmi? Assalomu alaykum, bu jonim. Assalom, bolam. Yaxshimisiz? Ke, bola jonim. Bu jonim. Yaxshimisan? Yaxshi ekansiz-ku. Yaxshi keldingmi? Yaxshi ekansiz-ku. Nima qilasiz telefonda mani yomon deb?
telefonda o'zingiz qo'rqitib chaqirib oldingiz-ku meni. Shunaqa demasam kelmasdingdi. Ey, qo'rqma, men hali beri o'lmayman. A, Jamshid, yomonga o'lim yo'q-ku? Yo, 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 siz yomonmassiz, lekin baribir sizga o'lim yo'q. Yaxshi. Hali nevaralaringizni ko'rishingiz kerak, ularni to'yini ko'rishingiz kerak. Hali nevaralaringizni, nevaralarini to'yini qilasiz hali. Xudo xohlasa, bolam. Xudo xohlasa. Ilohim etganing kelsin. Amin, amin. Etganingiz kelsin. Xo'p, boylaringda sen. Jamshid aka, yaxshi. Siz yaxshimisiz? Xudoga shukr. Xudoga shukr. Kelmasan. Rahmat. Xo'sh, bu nega chaqirtiruvdingiz? Chaqirdim. Ishim bor senda. Xo'sh, eshitaman. Qani Jamshid, ber bunga. Mana. Tabriklayman. Nima bu? Ko'rib tanishib chiqsang bo'ladi. Ko'r, ko'r. Nima bu? Sovg'a. Mana, mana shu uyni hujjatlari, bola. Senga sovg'a. Ana. Shu uy senga sovg'a. Keyin haligi Oqtoshdagi daycha ham senga, bola. Har oy kartanga hisob raqamingga pul tashlab turishadi. Xohlasang O'zbekistonga butunlay qaytsang ham bo'ladi. Shu yerda o'qishingni davom ettirasan. Agar seni borligingni vaqtliroq bilganim deydi, bolam. Shu mehmonxonani ham senga berib yuborgan bo'lardim. Bu to'g'risi menga o'zi hech nima kerak emas. Shunchaki sizni ko'rgani keldim. Siz bu yerga siz chaqirganingiz uchun xursand bo'lib keldim. Ha, jonim bolam. Mayli, yaxshi qilding kelib. Dadam qayerdalar? Dadang qidiruvda. Telefoni o'chiq. Ha. Hozir qidiruvdalar. Xudo xolasi yaxshi bo'ladi hammasi. Hozir. Uzr. Zokir? Assalomu alaykum, xola. Sen bola Toshkentga kelib nimaga yetmading, qattasan? Mana bo'mikdaman, bo'm bilan o'tiramiz. Ha. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Navaram meni oldimda. Yaxshimisiz? Zokir opam xavotir olyaptilar. Tez telefon qil. Xo'p, xo'p, qilaman. Hozir bir soatdan keyin u Osiyo nadasini mehmonxonasida ko'rishamiz, xo'p? Bo'pti, xo'p. Bo'pti. Voy, bola. Mehmonxonada qoldingmi? Ha, o'zi bu 2-3 kunga kelgan bo'lsam. Siz ham ovora qilmang. 2-3 kunga bo'lsa ham shu yerda turaver, bundan buyog'iga o'zingni uying. Yo, bu u yoqqa domga ham hali borganim yo'q. Buvim bilmadilar hali kelganimni. Bu yerga oyimni aldab kelganman. Nega aldingsan? A, hech qayoqqa chiqarmayaptilar. Chiqarmayaptilar hech qayoqqa. Tavba qildim. Xavotir olalada, bola. Bilaman, shunchaki ham bundan buyog'iga endi boshqa ishlarim borligiga mehmonxonadan yaqin borib keladigan joyim. Shunga mayli. Mehmonxonada qoldim. O'zingga qara. Mana mana shu uy seniki bundan buyoq. Xo'p. Xohlagan payting kelib yasha. Xo'p, xo'p bo'ladi. Xo'p. Qara Jamshid, uy tozalovchi keldi shekilli. Hozir. Qizingizga massaj juda yoqdi. Boshqa bolalar birinchi kundan chirillab tashirdi. Voy, bu o'zini sevadi. Cho'milishni yaxshi ko'ramiz. Massajni yaxshi ko'ramiz. O'zim ham massaj qilib turardim, bilsam bilmasam. Hozir. Opa, suv ichasizmi? Yo, rahmat. Asal qizim, shirin qizim. Voy, siz shunaqa massajni yaxshi ko'rasizmi? Xo'p. Mumtoz. Shirin qiz ekan deyshu. Assal qiz ekan deyshu. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Keling Sherzod aka. Keldim. Nima qilay, men ketaveraymi? Asal sog'indim degan uchun olib keluvdim-da. Yo, o'tirib turing. Hozir opamlarni tashlab qo'yasiz. Bo'l, hop, hop. Yo, shart emas, o'zim ketaveraman. Yo'q, tayyor mashina. Kun issiq, qo'ysangiz-chi. Siz massaj qilasizmi? Ha, jonim.
من هم یوزم مساج کپویم. او یوزیز مساج کپویم. خب جانم. اصال. یوزین نمگه مساج کماختسن. کسیم اجین چشکیت واتسا. وای. اصال. ادم آلدر ارگی بارامس ما. بارامس. شیرزاد اکی. کردیز ما. منه. مهمونخانگی ها بارسیز. بلد. خب. دمک ایشیز کپ اکن سلنم بسیده شو اسلام علیکم یاشمسیز تزومسیز اسلام علیکم من یه بیت خانه بیرین ایلاجی بوسه کتر بار لیوکس بار بار بولده نیچ کنگی از آقا بلن اوچ کن بله خب بله خانه خبرم زاکر مسلم ها خالی یخش میسن یخش کجون کردی بگم بگم کردم یه تلفن کوب کی کردی من یو اشلرم بارده از آقا یک چونگ کردم آسیا یخش من بالاست کاتا بله یابد او زین دنم اینگلی تم ماستن سوچ را کیپ ترپتم سینیم تیز رو ایرگی بیروارش مسکری بودین ای خوی سینچه نما qilyapsan bu yerda? Oo, akam, yoki ukam. Qalaysan? Oyog'iga nima bo'ldi? Men senga nima qilyapsan bu yerda dedim. A, sendan so'rab kelishim kerakmi-da? So'rab kelasan. Yo boshqa mehmonxona qurib qoptimmi bu yerga kelding? Menga shu mehmonxona yoqadi. Bu birinchidan, ikkinchidan aziz bu mehmonxona seniki emas, qaynatayiniki. Menga qara. Osiyoni oldiga yaqinlashsang, tirik qoldirmayman, ishon. Menga qara, men bu yoqqa umuman Osiyoni deb kelganim yo'q. Seni bo'yini butun mol-mulki menga o'tyapti. Men shunga keldim. Osiyonga ham, senga ham tupurgan joyim bor. Men qonuniy o'zimni narsam olib ketgani bu yoqqa keldim. 2-3 kun sabr qilib tur, qaytib ko'rmaysan meni. Menga birovning xotini qiziq emas. Bo'ldi urushmalaring. Nima deding? Menga qara u. Agar xotinim yoniga yaqinlashsang, Aziz bo'ldi o'ldiraman. O'ldirasan. Aziz qo'lingni ol. Yur. Eshitding-a meni? Oyog'ingni ehtiyot qil. Chulaq. Aka xonasi tayyor.